mana shu shahardan bir orzu havas bilan bolalar bilan o'tiramiz issiqxonada degan niyat bilan 19 yilda pul topshirganmiz. Biz yashab turgan 2 xonaligimizni berganmiz, ustiga yana pul narsa. Lekin bu bitqazib bera olmadi. Buxoro shahrining Turdi Farog'iy ko'chasidan aholiga yangi ko'p qavatli uyni qurib berishni va'da qilgan quruvchi mana 5 yildirki va'dasini bajarmayapti. Odamlar esa shartnomada kelishilgan uylar tan narxining 80% dan ko'p miqdordagi to'lovlarni ham bajargan. 190 millionga shartnoma qildik. Shundan aytdi 80% ni to'laysiz dedi. O'sha vaqtda bizlarda borimiz 138 million 400 ming so'm naqd To'y Qodirni qo'liga berib, qo'lidan tilxati oldik. Lekin bu ishni yuritmadi, bizga uyni qurvan berib bilmadi. Orada qamaldi. Ma'lum bo'lishicha quruvchi ushbu ko'p qavatli uyni qurish maqsadida bankdan ko'p miqdorda kredit olgan, ammo olingan mablag' boshqa maqsadlarda sarflangani bois bir necha yildan buyon uy chalaligicha qolib kelmoqda. O'rtada sarson aholi esa muammoga yechim izlab qoqmagan eshigi qolmadi. Bizlar murojaat qilmagan joyimiz qolmadi. Oblastda qaysi tashkilot bo'lsa hammasiga murojaat qildik. Nima javob beradi ular? Qurib beramiz, qilib beramiz dedi, lekin natija yo'q. Hozir bu dom nima garovda, bankni garovda turibdi. Bizani quruvchiga 1 yil muddatga qurib berish muddatiga nima berilgan? Avgust oyida 1 yil to'ladi. Agar qurib berilmasa, bu bank hisobiga o'tib ketadi domimiz, uyimiz. Biz xalq hech nimasiz yana qolamiz, uysiz, joysiz qolamiz. Quruvchi esa qamoqda. Xo'sh, qurilish ishlarini yakunlash va aholiga haqli bo'lgan uylarni topshirish uchun qanday yo'l izlanyapti? Masalaga oydinlik kiritish maqsadida murojaatchilar bilan birga Buxoro viloyati hokimining qabulida bo'ldik. Hokim quruvchi hozir qamoqda bo'lsa-da, qonunda nazarda tutilgan asoslarga ko'ra uning boshqa mol-mulki hisobidan qurilish yakunlanishini aytdi. Qurilishni yakunlash uchun nima mol-mulki bor? Shuni aniqlab, xatda musodara qilib, sotib tushgan pulni uyni qurish uchun. Hech kim uysiz qolmaydi. Birinchi marta kim bilan shartnoma qilingan bo'lsa. Muammoga mas'ullar aytganidek yechim qilinishiga umid qilamiz. Uylariga egalik qilishni 5 yil kutgan aholi endi sarson bo'lmas balki. Har holda xalqqa yuzma-yuz yechimni va'da qilgan hokim boshchiligidagi mas'ullar so'zlari odamlarga ishonch bera oldi. Natijani esa vaqt ko'rsatadi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.